Siz bu yoqda nima qilyapsiz? Zebo, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sizga hammasini aytib beradigan vaqt keldi. Nimani? 2000-yil onangizlarning kasalligi tufayli Sodiq ikkalamiz doktor bilan ko'rishdik. Hammasi shundan keyin boshlandi. Manga qog'ozga o'ramasdan gapiravering. Doktor, onam tuzalib ketadilarmi? Uka, onani kasalliklari juda ham og'ir. Uni davolash uchun juda katta pul kerak. Shunda ham tuzalib ketishlariga kafolat yo'q. Doktor bilan suhbatdan keyin onaxon tuzalib ketishlari uchun pul qidirishni boshladik. Hech kim yordam bera olmadi. Do'stim ilojsizlikdan qiynalayotganiga shundoq qarab tura olmas edim. Onaxonni hayotini saqlab qolish uchun oxiri tavakkal qilib jinoyatga qo'l urdik. Lekin restorani katta edi, kamida 500 mingga sotgandir. Yana ana kelyapti. Manga qara, sen hushyor bo'lib turgin, tushundingmi? Faqat pichoqqa ehtiyot bo'l, o'rtoq. Bo'cha. Ertaga Greyfi dodasi mandan. Давай, давай, o'rtoq, tezlash. Ovozingni chiqarma, o'ldiraman. Ketdi u, bos. Mahallada operlar yuribdi. Qanaqa oper? Bo'lmayapti. O'g'irlab ketdi. Savat qil. Ay, qochib ketdi. Ketdi u, bos. Sardor, sur! Afsuski, militsiya xodimlari bilan to'qnashib qoldik. O'ldiraman! To'xta, otaman! Sodiq yaralandi. Menga sizlarni omonat qilib topshirib, qochishim kerakligini aytdi. O'z seni tashlab keta olmayman. Tushunyapsanmi? Tur, o'rtoq. Manga qara, oilam senga omonat. Bor. Men do'stimni tashlab ketishga majbur bo'ldim. Sodiq 14 yilga kirib ketdi. Lekin meni sotmadi. Sodiq kirib ketgandan keyin sizlardan xabar ola olmadim. Sababi qidiruvda edim. Asosiysi, do'stimga va'da berganimdek, doktor bilan ko'rishib davolanish uchun kerakli pulni yetkazdim. Rahmat. Sizga ishondim. Sizlardan xabar olib turish uchun kerakli odam yolladim. Assalomu alaykum, Sardor aka, tinchlikmi aka? Nima bo'ldi? Gapimni eshit. Labbay. Sodiq akangni eshitdingmi? Tiqib qo'yishdi. Va, yaxshi bo'lmabdi-yu, bekor bo'pti. Mana buni olasan-de.